Qattiq. Qachon bo'lib ketarkin mana shunday eskirib ketgan kravatda o'tirman. Boshlar shunaqangi og'ib ketdi. Bugun o'zimga chiqib ish qidirishim kerak. Kamarsam kam bo'lgan. Pullarim kam bo'ldi. Qayerdan bir boyvachcha bo'lmaganman. Ota-onam uydan qo'yishgan o'qilib. Nima qilaman? Nima deyapti? Ishga olamiz. Tel raqam 90lik 904 8890. Ish chiqdi, malades. Hozir qo'shnimnikidan borib telefon qilaman. Qo'shnim telefonini berdi. Alo. Ha, ishdamiz. Ishga olamiz degan ekansiz. Ha, ishga olamiz. Agar ish kerak bo'lsa, hozirroq maktab yonidagi hovuzga keling, ya'ni basseynxonaga. Hop, bo'ldi, boraman. Rahmat qo'shni. Bo'l, endi bo'yib ketamiz jigarlar. Menimcha o'sha yo'nalish bo'lsa kerak emas. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Siz men bilan telefonda gaplashdingizmi? Ha, men gaplashdim. Ishga olamiz degan ekansiz. Senga bilasan ekan, bu yomon ish emas, o'zi yaxshi ish. Agar hozir kamerani o'chirtirsak, albatta gapirib oladi. Bo'ldi, gap yo'q. Ukal ish so'rash ekan, mana shu yerda 10 ta 5 ta, butun 5 ta narsani olar ekanman. To'plamay har joyga qo'yib chiqarganman. Hech kim ko'rmasin ekan. Birinchi qatlaydan maktabdagi stadionda ertaga dars vaqti qo'yaman. Do'stlar, hech kim yo'q, mana shu yerda qo'yishimiz kerak ekan. Shaq. Nima? Bo'ldi, jigarlar, yes qildik. Ikkinchisi jigarlar maktab yoni ekan. Mayli, hozir qo'yamiz jigarlar, hech kim bilmaslik faqat. Mana jigarlar boshlig'imiz. Bu yerda hammasini qo'yarkanmiz. Sandiq bandiq dalillarni yo'qotarkanmiz. Bo'ldi, jigarlar. Hey, to'xta. Kamada bu. Oyog'im. Ishga ketdi. Jigarlar, boshim. Men qattaman. Senga o'xshagan itvachchalar narkotik narsalar bilan shug'ullanib hozirgi kunda kelib qamalmoqda. Sen narkotik bilan shug'ullanganing uchun qamalasan. Necha oyga desang, necha yilga desang, seni umrbodga qamaymiz. Jigarlar, endi umrbod oddiygina bola edim. Hozir nimalar bo'ldi, shunisi ham qilib shukur demasdan narkotik narsalarga qo'shilib ketdim. Videoni shu yergacha ko'rgan bo'lsangiz kattakon rahmat. Shuningdek, kambag'al oiladan yoki pulingiz yo'q bo'lsa, halol ishlab toping. Narkotik narsalarga qo'shilmang. Qamalib ketishingiz mumkin. Sizlarga tavsiyam narkotik narsalarga qo'shilmang. So'ngra mana shu videoni ko'rganingizdek narkotik narsalarga qo'shilib qamalib ketishingiz mumkin. Hozirgi yoshlarning 90% narkotik narsalarga shug'ullanadi. Do'stlar.